Dasturimni kuzgi новинка lar bilan boshlab beraman. Hurmatli красавица qizlarimiz, kuzda nima kiyaman deb o'ylab qidirib o'tirgan qizlarimiz uchun sizlarga новинка, shunaqa chiqqan chiroyli двойка larimizni обзор qilib beraman. Kuzda maza qilib kiyishinglar uchun materiallari турецкий, ikki ipli polyester materialidan shunaqa zo'r, качество si bomba bo'lgan двойка larni обзор i. Xullas, qaranglar, qizlar, har xil ranglari bor. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, oxirigacha ko'rsatib, kiyib обзор qilib beraman. Oldilari mana shunaqa chiroyli bo'ladi. Xohlasanglar, belbog'ini mana shunaqa свободный qilib olsanglar, kengina bo'lib turadi, umuman bilinmaydi. Bemalol homilador kelinlarimiz ham maza qilib kiysanglar bo'ladi. Кюлот larimizni посадка lari har doimgidek baland, bo'ylari 170 qizlarimiz mazza qilib kiyasizlar. Xullas, videoni oxirigacha ko'ringlar, man sizlarga обзор qilib beraman.